Savo markazida qishloq xo'jaligi xodimlari kuni hosil bayrami munosabati bilan bayram tadbiri tashkil qilindi. Bunda qishloq xo'jaligi sohasining mehnat fidoilarini munosib qadrlash va rag'batlantirish maqsadida taqdirlash marosimi ham bo'lib o'tmoqda. Shuningdek, ushbu tadbirda ko'rgazma yarmarkalari ham tashkil etilgan. Ta'kidlash joizki, har yili dekabr oyining 2-chi yakshanbasi mamlakatimizda O'zbekiston qishloq xo'jaligi xodimlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Bu galgi bayram ham o'zgacha shukuh, tantanali ravishda barcha qishloq xo'jaligi sohasi fidoilarining ishtirokida o'tkazilmoqda. Tadbir avvalida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning bayram tabrigini matbuot kotibi Sherzod Asadov o'qib eshittirdi. Assalomu alaykum, O'zbekiston qishloq xo'jaligi xodimlariga, qadrli yurtdoshlar, hurmatli dehqon va fermerlar, agrar soha xodimlari, muhtaram faxriylar, mehnat mavsumi oxirlab sohadagi ishlar sarhisob qilinayotgan mana shu qutlug' damlarda siz azizlarni, sizlar orqali butun xalqimizni bugungi kasb bayramingiz qishloq xo'jaligi xodimlari kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Davlat rahbari o'z qutlovida dehqon va fermerlar, agroklasterlar rahbarlari va xodimlariga, sohada mehnat qilayotgan barcha vatandoshlarimizga o'z nomidan va butun xalqimiz nomidan chuqur minnatdorlik bildirib, eng ezgu tilaklarini bildirgan. Aziz soha xodimlari va bugungi bayram ishtirokchilari, sizlarni bugungi qishloq xo'jaligi xodimlari kuni hosil bayrami bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Tadbir davomida qishloq xo'jaligi vakillari bilan uchrashuvlar kuni doirasida mavzularga oid panel sessiyalari bo'lib o'tdi. Panel sessiyalar dasturi 4 blokdan iborat bo'ldi. Sessiyada qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sohalarida investitsiya loyihalarini amalga oshirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash hajmlarini oshirish va agrologistika infratuzilmasini rivojlantirish, shuningdek, oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, eksport qilish va karantin masalalari muhokama qilindi. Xalqaro standartlardan foydalanish imkoniyatlari haqida ma'ruzalar tinglandi. Qishloq xo'jalik xodimlari kuni munosabati bilan bir qator faol qishloq xo'jaligi sohasining mehnatkash fidoilarini taqdirlash marosimi ham o'tkazildi. Taqdirlanganlar orasida qishloq xo'jaligi fidoisi, mehnatkash dehqon, namunali tomorqachi ko'krak nishoni va mukofotlarga sazovor bo'lishdi. Bizning fermer xo'jaligimiz 2005 yildan boshlab hali tashkil topgan. Hozirgi kungacha mana 20 yil bo'ldi. 20 yildan beri paxtachilik, g'allachilikka ixtisoslashgan. Yildan yilga hosildorligimizga hosildorlik qo'shilyapti. Prezidentimizning klasterchilik islohotlari davomida yo'lga qo'yib berdilar. Masalan, 18-20 sentner beradigan yerlarimiz hozirgi kunga kelib 40-45 sentnerdan hosildorlik beryapti. Klaster bo'lganidan mana hamma yoqilg'ilarimiz joy-joyida. O'g'itlarimiz joy-joyida, ishlarimiz vaqtida olamiz. Shuni hisobidan hosildorlarimiz oshib, ishchilarimiz ham manfaatdorligi oshib, daromadimiz ko'payapti. Mana bugungi kunda mana shunaqa mukofotlar olsak sharafli. Keyin paxtalarimiz, bug'doylarimiz pishganda ichiga kirsak sharafli. Butun qilgan mehnatlarimiz esimizdan chiqib ketadi-da. Bug'doylarimiz tillarang bo'lib pishib turganda, paxtalarimiz oppoq bo'lib ochilib turganda qilgan mehnatlarimiz esimizdan chiqib ketadi. Faqat o'qituvchilar, doktorlar, boshqa soha xodimlar ishlash kerak emas. Dehqon ham o'zining ustida ishlash kerak. Keyin shunaqa kosangiz oqarib, shunaqa daromadingiz ko'payib, qo'lingizda ishchilar ham sizdan xursand bo'lib yurishadi. Fermer deb ko'rsatdi, tabriklandi, juda xursand bo'ldim. Mana bu shubiy yaxshi reja mana. G'alla 80-90 sentga qoldi. Paxta 50 sentga. Ham nasos joy. Juda xursandman. Bugun shunday bizni rag'batlantirgani uchun undan ziyoda ishlab, Allohga shukr, bilar bajarib, biz shartnoma uchun ishlamaymiz. Biz daromad uchun ishlaymiz. Chunki yonimda turgan ishchi xizmatchilar hammasini ish bilan ta'minlash, daromadini tanlash kerak. Men niyatim shuki, mana texnikalarim yangi, yana texnika olib, boshqa qilib, rejalarni ochiq bilan bajarib,
Büyülge nasip olsa yine bir ordun pozda niyet kılık olarımız. Shuningdek, tadbir doirasida qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarga oid turli mavzularda agrar soha vakillarining davra suhbatlari va uchrashuvlari tashkil qilinishi bilan birga fermer va dehqon xo'jaliklari tomonidan yetishtirilayotgan turli xil qishloq xo'jaligi mahsulotlari ko'rgazma va yarmarkalarda respublikamizning har bir viloyatlaridan olib kelingan mahsulotlar namoyish etildi. Binobarin, qishloq xo'jaligi sohasida yetishtirib kelinayotgan uzumchilik sohasi ko'p yillik asrlarga taqaluvchi dehqonchilik turlaridan biri hisoblanadi. Qayd qilinishicha, respublikada bugungi kunda uzumchilik agrar hosildorligini oshirishda 80 ming gektar maydonlarda uzumzorlar barpo etilib, mavjud uzumzorlar maydoni 182 ming gektarga yetkazilgan. Uzumchilik sohasini rivojlantirish uchun fermer xo'jaligi va dehqonlarga 100 milliardga yaqin subsidiya mablag'lari ajratilgan. Joriy yilda respublikamizda qishloq xo'jaligi sohasida dehqon va tadbirkorlik subyektlari tomonidan uzumchilik unumdorligi 2 million tonnaga yetkazilib, hosil yig'ishtirib olinishga erishildi. Uzumchilik sohasi bizga tarixdan kelgan. Shunday manbalar borki, Qoraqalpog'iston Ellikqal'a tumanida topilgan yodgorliklardan 6000 yil oldin shu soha O'rta Osiyoda rivojlanganligini bilish mumkin. Chunki bu tarixiy, bu bizning madaniyatimizga, ma'naviyatimizga sig'ib ketgan. Har bir xonadonda uzum bor bizda. Hamma uzum nimaligini biladi. Boshqa sohalar singari shu olib qaraydigan, bu tahlil qiladigan bo'lsak, uzum eng daromadli soha ham uzumchilik hisoblanadi. Chunki 1 gektar maydondan fermerlarimiz 60-70 million dan ham ko'proq daromad olishlari mumkin. Biz Oltiariq tumanini misol keltiradigan bo'lsak, Oltiariq tumanida aholi xonadonlarga asosan 50 sotug, 20 sotugdan katta maydonlar emas. Tadbirkor aholi xonadonlarida yiliga 50-60 million daromad ko'rishadi. Bu juda katta natija. Endi respublikamizda 51 turdagi davlat rejestriga kirgan uzum navlarimiz bor. Ularni biz oshirishda mana danaksiz istiqbolli, sovuqqa chidamli uzum navlarini olib kelib ko'paytirish bo'yicha ustida ishlayapmiz. Bugungi kunda 4-5 ta ko'chatchilik institutlari bilan, Imitro laboratoriyalari bilan hamkorlikda Ispaniyani Provedo ko'chatchilik institutidan 34 turdagi dunyoga mashhur uzum navlarini olib kelganmiz. O'simlikshunoslik institutimiz bilan birgalikda shu uzum navlarini ko'paytirish ustida ish olib boryapmiz. Bugungi kunda asosan Rossiyaga, Qozog'istonga davlatlarga, Yevropa davlatlariga uzum eksporti juda katta miqdorda amalga oshirilmoqda. Masalan, Qirg'andaryo viloyati Uzun tumani, Oltinsoy tumani, Samarqand viloyati Toyloq, Urgut, Farg'ona viloyati Oltiariq, Andijonda buloqboshi aholi xonadon yetishtirgan uzumzorlarimiz, yetishtirgan uzumlarimiz dunyo bozorlarini egallamoqda bugungi kunda. Paytda qishloq xo'jaligi xodimlari kuni hosil bayrami munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirda Qoraqalpoq baxshi qizlari ham ishtirok etyapti. Bu tadbirga o'zgacha bir kayfiyatni ulashish maqsadida qizlarimizdan hozir bir chiroyli qo'shiqni tinglaymiz. Yeah.
Ziyorat hamda Toshkent Davlat Agrar Universiteti birinchi bosqich magistranti vakili sifatida qatnashibman. Shu tadbirda o'zimiz shaharlarda toza mahsulotlardan o'zimiz yetishtirgan, o'zimiz dehqon xo'jaliklarida yetishtirgan mahsulotlar bilan qatnashyapmiz. O'sha mashhur anorlarimiz, Sherobod, Dashnobod anorlari, mashhur Oltinsoy uzumlari, mashhur tandir go'shtlarimiz, o'sha qo'y go'shtidan qilingan tandir go'shtlarimiz bilan va sharob vinolar, barcha mahsulotlar, o'sha xo'jalik mahsulotlaridan qatnashib kelamiz. Ammo qo'y sunduqlarimiz, ya'ni milliy o'zimizni eng ota bobolarimizdan qadimdan anaqa kiyib kelishgan bosh kiyim bo'lgan milliy do'ppilarimiz, undan tashqari mana bu qurollarimiz bilan shug'ullanib kelaman. Bu bo'yicha xizmatlarimiz uchun juda ko'p ko'rgazmalarda, xalqaro ko'rgazmalarda, undan tashqari chet elda bo'lgan ko'rgazmalarda Turkmaniston va o'sha Osiyoda bir nechta davlatlarda ko'rgazmalarda qatnashib keldim. Yosh tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tib, 14 foiz kredit olib, mahallamizda, mahalla bo'yicha orqali prezidentimizga qarorlar orqali o'sha 14 foiz kredit olib, tikuvchilikda, shu qo'shnachilikda, milliy libosni tayyorlash qurolchilik yo'nalishlari bo'yicha faoliyat olib boraman. Bu yerda bir necha shogirdlarim bor. Toshkent davlat agrar universitetida ham menga sharoitlar yaratib berishdi. O'zimga xona va shu ish bilan shug'ullanish uchun talabalarni jalb qilib, shu qizlarimiz bilan amalga oshirib kelmoqda. Rejalar oldinda turibdi, avvalo kasb yaqinda amalga oshadi. O'zimiz o'sha Surxondaryoda Sariosiyo tumanimizda hunarmandchilik markazi ochmoqchi edim. Katta bir markaz, u yerda baribir markazda ish o'rinlari, shogirdlar bo'ladi, bir qancha shogirdlar yetishib chiqadi. Hozir shu qurilishi, manda shunaqa ishlar davom etyapti binoda. Fermer xo'jaligimiz ko'p tarmoqli hisoblanib, asosan chorvachilik bilan shug'ullanamiz. Biz chorvachilik bo'yicha davlat rahbarimiz aytganidek innovatsiya usuliga o'tganmiz. Hozir Daniya davlati bilan ishlashib davom etmoqchimiz. Daniya davlatidan mollarni olib kelib, shu yerda seleksiyasini ko'paytiryapmiz. O'zimizdan ko'paytirishni yo'lga qo'yganmiz. Biz chorvachilikni yanada rivojlantirmoqchimiz. Bunga sabab bizni har bir litrimizga davlat tomonidan oldin subsidiya berilmas, subsidiyalar berilyapti. Naslchilik maqomiga egalarga soliqda 50% imtiyozlarda yaratildi. Hammasi anaqada to'lovlarda 50% legotalar beryapti chorvachilik bo'yicha. Shundan biz foydalanib yana keyin yana bitta chorvachilik kompleks qurishga niyat qilganmiz. Davlat tomonidan Xalq bankdan olingan kreditlarimizga bir qismiga Shvetsiyaning Delival kompaniyasining texnikalarini joylashtirdik, ikkinchisiga yarimiga Daniya davlatidan mollar sotib oldik. Shu zaylda hozir ishlarimiz davom etmoqda. Mana shu kamtarona mehnatlarimizni bugun chorva fidokori degan order bilan taqdirlandik. Rahbarlarga, prezidentimizga rahmat aytamiz. Mana ro'parasi 5 yil bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 438-chi o'riqa, ya'ni O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilinganiga 5 yil bo'ldi. 2017 yil qabul qilingan. Bu aynan qishloq xo'jaligi sohasidagi barcha fidoi mirishkor dehqonlarimiz, mirishkorlarimiz, agronomlarimiz, olimlarimizni har dekabr oyining 2-chi yakshanba kuni ularni bayram etib nishonlanishi bu an'ana tusiga kirib ketgan. Men o'zim sohamda aynan qishloq xo'jaligi haqida gapiradigan bo'lsam, so'nggi yillarda aynan meni soham bo'yicha mana yaqindagina Samarqand sammiti o'tkazildi. Shahar hamkorlik tashkilotlari. Unda ham aytib o'tildiki, aynan dunyoda hozirgi kunda aholini oziq-ovqat xavfsizligi, oziq-ovqat tanqisligi bilan juda katta bir dolzarb muammolarga aylanib ketganligi haqida aytildi. Bir yilda misol uchun xalqaro olimlarni ilmiy tadqiqotlariga ko'ra 30%dan 60%gacha mahsulotlarni aynan mahsulotlarni yig'ish, terish davomida hamda ularni omborxonalarda saqlash paytida mahsulotlarimiz nobud bo'ladi. Bunga turli xil mikroorganizmlar, begona o'tlar hamda zararkunandalar sabab bo'lar ekan. Ana endi bular bilan o'z vaqtida kurashmaydigan bo'lsak, biz hosilimizning katta qismini yo'qotishimiz mumkin. So'nggi yillarda ilgari bittagina kasallikka to'g'ri tashxis qo'yish uchun ham 3 oydan 6 oygacha vaqtimiz ketar edi. Hozirgi kunga kelib O'zbekiston Respublikasi prezidentini
tashabbuslari bilan barcha oliy ta'lim muassasalarida eng zamonaviy laboratoriyalar mavjud. Endilikda biz har qanaqangi kasallikni zarar kunandani tur tarkibini bor yo'g'i 3 soat ichida aniqlash imkoniyatiga egamiz. Ana endi ulardan ilgari fermerlarimiz bor yo'g'i gektaridan 30 sentlergacha hosil olishar edi. Hozirgi kunga kelib 100 sentlardan oshiq hosil olish imkoniyatlari bor. Bu degan bu aynan o'sha o'simliklarni himoya qilish sohasidagi yangi usullar, yangi o'simliklarni himoya qilish tizimi, uyg'unlashgan himoya qilish tizimi tufayli 30% dan 100% gacha demak oshirildi. Bu iqtisodiy tomondan qaraydigan bo'lsak, 1 so'm ishlatgan pulimizni 7 baravarigacha o'zini-o'zi oqlash imkoniyatini beradi. Bu 700% gacha rentabillik degani. Bayram bilan barcha jonkuyar dehqonlarimizni, bobo dehqonlarimizni, mirishkorlarimizni, agronomlarimizni, umuman shu sohada mehnat qilib kelayotgan barcha olimlarni chin qalbimdan tabriklayman va ishlarida omad tilayman. Biz ham barcha qishloq xo'jaligi sohasining mirishkor, mehnat fidoilari, barcha xodimlarni kasb bayramlari bilan chin dildan qutlaymiz.